آدمی ارسنگ دی مگیل آدمی آنی کم یک حال غمیدن غمی علیشیر نوایی انسانلر ایک تورگه بولنده برینس یامان ایکینس یخشه گپ کم حق ده کتیاد کنه جده هم یخشه بلبال دیلر عدیز بیک یعنی کردینال اپشید کنده عدیز بیک کردینال بخارانین آلد کانتنت میکره و ستریم بلاگره یاش بولشگه خرمستن ko'p natijalarga erishib qo'ygan iqtidorli, talantli bola. Umuman hayt degan narsaga qiziqmaydi. 66 ta savol loyihamizda Adizbekka shunaqa savol bilan yuzlangandim. Adizbek, siz oldingizda ikkita variant bor. Labi katta qizmi yoki yumshoq bollarmi deganimda Adizbek menga yumshoq bollar deb javob berdi. Mana shu savolimga javob bergan inson kardinal janoblari o'rtalar. Shuning uchun Oybek Raimberdiyevni 66 ta savol loyihasida chiqayotgan mehmonlarimizga videorolikni boshlamasdan oldin yoki savol berishni boshlamasdan oldin ogohlantirib o'taman. Aka, bu ko'rsatuvda qaltis savollar bo'lishi mumkin. Siz tayyormisiz desam ko'pincha ha, bosaveramiz degan javob berishadi. Shuning uchun o'rtalar, Oybek Raimberdiyev ko'rsatuvlari qiziq, sifat, ovoz, joy, mehmon Pehmon, blogger, streamer, pitrimer, xulas kalom, qiziq bo'lgan. Kelinglar o'rtoqlar, bir narsaga kelishib olsak. Oybek Raimberdiyev YouTube kanalida 2022 yil 31 dekabrgacha bo'ladigan vaqt ichida 500 ming obuna chiqilishimiz kerak. Buning uchun sizlarga murojaat bilan chiqmoqchiman. Agarda siz orangizda mana shu videoni ko'rib turgan bo'lsangizlar, agarda like bosmasangizlar, kanalimga obuna bo'lmasangizlar, 99% oranglardagi insonlar kal bo'lib qolishi mumkin ekan. Shuning uchun o'rtoqlar, 31 dekabrgacha Oybek Raimberdiyev YouTube kanalida 500 ming obuna chiqilishga sizlarni barchamizni qo'limizdan keladi. Davay o'rtoqlar, obunachini 500 ming qilamiz va kardinal bilan bo'lgan 66 ta savolimizni sizlar bilan birgalikda boshlaymiz. Barchaga rahmat. Omad. O'rtoqlar, bir minut vaqtingizni olaman. Timur Pabugimi, ya'niki Timurbek ukammi, o'zimmi, radno ukam bo'lib qolgan ukammi YouTube kanali reklama qilib o'tmasam bo'lmasdi. Mana shu kanalga o'tinglar. Har kuni mana shu video chiqadi. Sirazi kechqurunigiga, kamida 1100 euro o'zgirish qiladi. Etamiz, bitta lobby pobbilarni qilamiz. Shuning uchun o'rtoqlar, mana shu ukam kanali Timur PUBGM ukam Rossiyada turib ijod qilyapti, tinmayapti. Stream hammasi bor, gap yo'q ukamga. O'tib qo'yinglar o'rtoqlar. Juda ham xursand bo'laman. Oybek Raimberdiyevdan salom deb qo'yinglar. Addushi, sizlarga ishonaman o'rtoqlar. Rahmat barcha. Kardinal janoblar, assalomu alaykum. Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sizlar tinchmisizlar? Firmini salomlash. Kardinal janoblar, sizni ushlab oldik va nihoyat to'yda bo'lsa ham men ushlab oldim. Tez 5 minut. To'y yarmida, da. Xo'p, 66 ta savolimiz bor sizga. Xo'p. O'shani berishga ruxsat bersangiz? Albatta. Boshladik. Kardinal yoqimtoymi? Yo'q. Kardinaldan qizlar hidi taralish qanchalik haqiqat? Haqiqat emas. Nimaga Buxorodan bo'la turib Toshkent shevada gapirishga harakat qilasiz? Chunki 7 yildan beri Toshkent bilan ishlayman. Qorin qo'yish agar maqsadingizga aylansa qo'yarmidingiz? Yo'q. Yumshoq bollarmi yoki labi katta bu qizlar? Yumshoq. Yumshoq bollami? Yo'q, bollar, qizlar. USC sotish uchun katta bo'lish shartmi? Yo'q. Siz rostdan ham senator bilan janjallashdingizmi? Janjallashish darajasiga emas hali. Aslan bo'y yaxshi insonmi? Ha, конечно. Badger bo'lish uchun kardinal bo'lish shart emasmi? Yo'q. Bir telefon bilan 100 ming dollar ishlash rostmi? Albatta. Yoshingizda itlar qulaganmi? Yo'q. Uxlab yotganingizda tarakan quloqingizga kirib ketganmi? Yo'q. Faqat rostini ayting. Ko'plab streamerlarni yomon ko'rishingiz rostmi? Yo'q, hech kim yomon ko'rmayman. Pomadani ishlatganmisiz? Yo'q. Ha, ishlatganman. Anu yorilsalar. Yorilsalabdi. Yoshingizda xonalaringiz tufillarini kiyib ko'rganmisiz? Da. Maktab paytida birdaniga ikkita qizni sevganingiz rostmi? Yo'q. Ro'molli qizmi yoki ro'molsiz? Ro'molli to'ydan keyin. Rus qizi yoki Amerika qizi? Rus. Rus qizi. Qizlarni yoshligingizda qiynaganmisiz? Siz. Ha, da. Qizlar qiynagansiz? Maktab davrida-da. Sunnat to'yingizda uydan qochganingiz rostmi? Yo'q, oyog'imdan ushlab olishga. Siz ko'p o'zingizni selfi qilasiz? Selfi? Preview uchun. Kiyimsiz rasmlaringiz telefoningizda bormi? Kiyimsiz, bez futbolka bor. Qizlar bilan birinchi uchrashuvda nima qilmaslik kerak? Ha, o'pmaslik kerak. Yo'q. Kardinal bilan qizlar o'rtasida do'stlik bo'lishi mumkinmi? Do'stlar orasida. Do'stlik bo'lishi mumkin qiz bilan, siz bilan qiz bo'lar edi. Albatta, mumkin. Bu bo'lishi mumkinmi? Da. Odinso. Farzandli bo'lsangiz, bolangiz uylangandan keyin savol bersin. Men dunyoga qanday kelganman
deb savol bersa, qanday javob berasiz? Ota-onalarimiz bergan gap, laylak uchirib kelgan. Katta bo'lsa bo'ladi o'zi. Kravat tagi naski qo'yishingiz qanchalik rost? Yo'q, qo'ymayman. Biror bir qizni yuragini yaralaganingiz rostmi? Ha. Yaralaganmisiz? Yaralaganmas. Nu ko'p bo'ladi. Sizni sevgan, siz lekin uni sevmaysiz. Ha. Qizlarga ko'p paxta qo'yasizmi? Yo'q. Sevgan qizingiz sizni boshqa qiz bilan gaplashib qolganingizni sezib qolsa, qo'rqmaysizmi? Yo'q. Demak, gapirasiz hozir, gaplashasiz. Yo'q, gaplashmayman. O'zimga gaplashmaysiz. Chunki qo'rqmayman. Pajar paytida birinchi itni olarmidingiz yoki chiroyli bitta qizni? Kelasini. Aslanboy yoki Yakuza? Shohruz. Senator yoki Umarbek? Umar. Oybek Grayberdiyev yoki Oybek Grayberdiyev? Man. D jamoasi yoki Energy? Energy. Siz tanlash huquq berilganda birinchi 18 yoshli qizni tanlarmidingiz yoki yaqin do'stingizni? Do'stim. To'yingizga Jasur Umirovni chaqirishingiz rostmi? Yo'q. Kalyanni rostdan ham yaxshi ko'rasizmi? Yo'q. Toshkentda uy olganingiz qanchalik rost? Rost emas. Inson bo'lish uchun kardinal bo'lish shartmi? Yo'q, inson bo'lish kerak. Isroil yoki Armeniya? Armeniya. Umra safariga ota-onangiz kelasi yili jo'natish rejada borligi qanchalik rost? Xudo xohlasa rost. Rost. Kelasi yili. Xudo xohlasa, Xudo xohlasa. Toshkent yoki Buxoro? Buxoro. Qanaqa bog'lar ko'proq boy bo'lib ketishadi? Tavakkalchi yoki streamer? Tavakkalchi. TV'ga chiqishni yoshligingizdan ostin ham orzu qilganmisiz? Yo'q, birdaniga bo'lib ketgan. Televizorga? Televizorga chiqmadim hali. Yo'q, chiqishni orzu qilganmisiz? Yo'q. YouTube kanalingizni sovg'a qilish kerak bo'lsa, sovg'a qilib yuborardingiz? Sovg'a bo'lsa, ikkinchisini qo'yardim, birinchisi emas. Qizil pomada yoki pushti ranglisi? Qizil. Insonni bir nuqtasi ishlamasa, bitta nuqtasi ishlamasa uylana olmasligi rost? Nima balki. Qayeri? Xalq tushundi. Yo'q, qayeri? Endi bo'lishi mumkin o'ylanish, u baxt ko'p-ku bab nogironlar baxtli bo'lib ketgan. Nu bo'lishi mumkin. Endi odamlar har xil tushunadi-ku bab. Qayta sunnat qilish kerak bo'lsa, siz rozi bo'larmidingiz? Yo'q. 15 ta jumayni qilib bering desam, qilib berasizmi? Shu yerdami? Ha. Endi keyin qilib berarmiz. Olimjon katta xato qilgani qanchalik rost? Xato emas. Uylanish xatomi? Yo'q. Dubay yoki Toshkent? Dubay. Bir umr pulsiz yasharmidingiz yoki xotinsiz? Xotinsiz. Sahrada chiroyli qiz bilan qolib ketsangiz, birinchi qiladigan ishingiz nima bo'lardi? Suv topish. Labini opish? Suv topish. 10 sekund vaqt, 10 top streamer sanab bering. Man, Yakuza, Senator, Aslam, Vosto, Umar, Bekor, Kavilyon, Iha, Azik. Yana. Oybek Grayberdiyev. Grayberdiyev. Streamer Moskva. Streamer Moskva. Все, менчи кое стрим қиладилар яқинда, Худо хоҳласа, Аслан. Кардинал номи ординалга алишиб қолса, нима қиласиз? Алишмайди. Сиз инсон бўлишингиз учун нечта обуначи керак бўлади? Мақсадим 1 миллион. Қовоғингиз оғриганми? Ҳа, буга манимча ёшлигимда. Мактабда иштонингизга сийиб қўйганмисиз? Йўқ. Устозингиз сизни ҳеч ким бўлмайсан дегани қанчалик рост? Устозларимга бир оғиз муроҷиатим бор шу жойда. Айтинг-чи. Йўқ, бир ҳамма сўзим яхши. Зор эди, но этишган шу гапни, баб ўзи учунда этиб қўйишарди. Ҳаётингиз энг уятли ҳолатингиз гапириб берсангиз. Унақаси бўлмаган ака. Эрталаб уйқудан туриб биринчи телефон тишингиз қанчалик рост? Uyingizda eng g'alati narsalaringizdan birini aytib bering. Ishlayam bormandi. Pabi berilgan ishlayam. Realnost. Da. Ux, bling. Rostdan. Oybek ham berdingiz savollar rostdan ham g'alatimi? Da. Вообще. Savoling. G'alati gapmi? Sizga yoqdimi? Qiziqmi? Zo'r. Normal, a? Zo'r, rahmat. Qaraychi, kardinal mashina olibdi. Tabriklaylar, to'lar. Yarashdim. Такой красавчик o'zi oligarxlarga o'xshab. Aslida bu Apollon janoblariniki. Apollon janoblariniki. Xullas, shunaqa bir qiziq bo'ldi. Sizga yoqqan bo'lsa. Qanishni yoqdi. Rahmat taklif qilganingiz uchun shunchalik. Da, men prosta kelgandim. Endi vudruq bo'lib qolsa agar degan, ha, shuni tortdimda va yuring deb savol javob. Bo'ldi, bo'ldi, gap. Biz Apollon janoblari bilan boshqalar bilan qabul deydi. Siz qolib ketdingiz. Yoqdimi? Zo'r aka, rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar o'rtoqlar. Sizlar bilan Oybek Grayberdiyev bo'lib gaplashamiz, davay. Ha, brat, gap yo'q. Sog' bo'ling. Tabrik endi moshinaga. Rahmat.